İpekçilik sahasını yanada rivojlantirishda xorijiy tajribalardan foydalanish muhim ahamiyatga ega. Shu maqsadda O'zbekistonlik soha mutasaddilari tomonidan Vietnam davlati bilan aloqalar o'rnatilgan. O'zaro hamkorlik dasturi doirasida Vietnam vakillari mamlakatimizda bo'lib, Qashqadaryo viloyatidagi ipakchilik korxonalari faoliyati bilan tanishdi. Qashqadaryo viloyatida yillik ishlab chiqarish quvvati 4000 tonna bo'lgan 7 ta yirik ipakchilik klaster korxonasi mavjud bo'lib, ular tomonidan hududda yetishtirilayotgan 100% pilla qayta ishlanadi. O'tgan yili viloyatda 4 mavsumda 2296 tonna pilla xom ashyosi yetishtirildi. Ma'lumotlarga ko'ra, 2022 yilda 11 million dollarlik mahsulot Xitoy, Vietnam, Hindiston davlatlariga eksport qilingan bo'lsa, joriy yil bu ko'rsatkich 16 million dollarni tashkil etadi. Ipakchilikda boy tajribaga ega Vietnam delegatsiyasining viloyatga tashrifi, sohani yanada rivojlantirish, eksport imkoniyatlarini oshirish, samarali loyihalarni hayotga tatbiq etishda muhim ahamiyat kasb etdi. Delegatsiya vakillari viloyatning imkoniyatlari, pillachilik korxonalari faoliyati, pilla qurti parvarishi, ozuqa bazasi, ipak qurti urug'i ishlab chiqarish korxonasi haqida ma'lumotlar berildi. Joriy yilning fevral oyida hurmatli yurtboshimiz topshiriqlariga asosan Vietnam tajribasini O'zbekistonga tatbiq qilish bo'yicha safarga bordik, fikrlarimizni almashdik. Ozuqa bazadan unumli foydalanish, ipak qurtini sifatiga e'tibor berish, pillani sifatli yetishtirish hamda sifatli mahsulot ishlash bo'yicha ular bilan muzokaralar olib bordik. Ishlab chiqarish jarayonlarimizni o'rganib chiqishdi, kelajakda bizlar bilan ishlash bo'yicha bir muncha takliflar kiritishdi. Shahrisabz Silk Production mas'uliyat cheklangan jamiyati bir yilda 1800 tonna pillani qayta ishlash quvvatiga ega. 2020 yilda 1 million dollarlik 200 tonna ipak tolasi Xitoy, Hindiston, Vietnam davlatlariga eksport qilingan bo'lsa, 2022 yilda bu ko'rsatkich 1 million 200 ming dollardan oshdi. Joriy yilda esa qariyb 2 million dollarlik mahsulot eksportga yo'naltirilishi rejalashtirilgan. Ushbu korxonada bugungi kunda doimiy va mavsumiy ishchilar soni 12224 nafarga yetdi. Vietnamning pillachilik tarmog'i tadbirkorlardan iborat delegatsiya korxona faoliyati bilan yaqindan tanishdilar. Bu yerga kelib ishlab chiqarish jarayonlari, mo'l va sifatli pilla hosilini ko'rib juda hayratlandim. Barcha jarayonlar jahon talablariga muvofiq amalga oshirilmoqda. Ipak sanoati juda rivojlanganiga ishonch hosil qildim. Yuqori texnologiyalarni tatbiq etilgan ishlab chiqarish mahsuldorligini oshirgan. O'zbekistondagi ipak mahsuloti namunasini Vietnamga olib borib, tekshiruvdan o'tkazganimizda ipakning sifat darajasi yuqoriligining guvohi bo'ldik. Bugun Shahrisabz ipakchilik korxonasida ishlab chiqarilayotgan ipak mahsulotlaridan ham namuna oldik. O'zbekistonlik tadbirkorlar bilan hamkorlikni yanada rivojlantirsak, o'ylaymanki, har ikki tomonlama samarali bo'ladi. Ipak sanoati rivojlanadi, ish o'rinlari soni oshadi. Qashqadaryo viloyatidagi 3 ta yirik pillani qayta ishlovchi korxonalar tomonidan Vietnam davlatiga 14 million 250 ming dollarlik pilla mahsuloti yetishtirib berish bo'yicha shartnomalar imzolandi. Bugungi kungacha 3 million 200 ming dollarlik mahsulot ushbu davlatga eksport qilindi. Pillachilikdagi jarayonlar va mahsulotlarni o'z ko'zi bilan ko'rgan vietnamlik tadbirkorlar pilla va ipak mahsulotlarini yuqori baholashdi va bohadagi imkoniyatlarni o'rganishdi. Qo'shimcha investitsiya kiritish, 2 ta qo'shma korxona tashkil etish bo'yicha takliflar ilgari surildi va o'zaro manfaatli kelishuvlarga erishildi.